Assalomu alaykum, Patshoy Kolxozobod TV. Xabarlarni aziz, imzangi navrimi yak motorli furushi budas. Tomosha kuni sastanish, normalni sastanish. Haykada bemalol meni farosh ko'rmekna. Stati zavodi mekna, stati qati pedalam dora pedal qati ham zavod meshava. 11000 so'mlik marhamat tomosha qiling. Motorli oddiy marhamat yagon joyish navni mehnat qaragi motorlar. Bir yagon joyish chinna dora. Marhamat tomosha qiling, kassada ma'qul bo'lsa 11000 manzili munoya Jaldin Barxi. Tamoşa kini nina motorli normal sastenaş. Yine balonun şu tamoşa kini balonun şu normal sastenaş normal. Motorol koy dari motor patrosam saat fuizay. Tamoşa kini balonas kaseda mahkul boşa beyim olaz zan zanı. Kamerada herkes her ne nabisa. Misali motorol kol kadagi naunes paçkanes sredni normal ya. Hay mekine kurtana bud mekine Allah falan bu yagın şu bor mekine yagın şu mekashen. 11000 so'mlik bu muomila dora marhamat ina raqamosh tomonidagi raqamosh bu navisdan memonim kassada darkor bo'lsa bemalol zang zada murojaat qiling marhamat manzil va nohiya Jaldin Balxi kassada darkor bo'lsa bemalol zang zaring qo'ydavi yak statiqati zavodit mekina hay mekina meyra yagon joy kambudi nadora balonoshon marman sasemas far marhamat qo'ydavi ko'rmekina stopor shukrona mekina ki pesh far ko'rmekina signal hamash qo'ydavi marhamat kassada darkor bo'lsa bemalol zang zada murojaat qilinadi mishava. Motorosh motorosh ham bo'lgan, motorosh yakining Kubay. Bu kasi agar interesat qadar bo'lsa, motorosh chang muftare bo'lsa, motorosh yakining Kubay bemalol haykada meren. Motoror xadavoy.